Chegaraga yaqin yerda joylashgan zaxiradan olib kelingan kam miqdordagi yoqilg'idan qanday va kim foydalanishi, shuningdek dori-darmon, oziq-ovqat va suv ortilgan 40-45 mo'tarni chegaradan o'tkazish borasida Isroil bilan muzokaralar davom etmoqda. O'tgan kecha ham havo hujumlari to'xtovsiz bo'ldi. Shifoxonaga yaqin yerda bu 3-chi yoki 4-chi raket hujumi. Bu bo'lga janubidagi Xon Yunus hududi. Isroil 1 milliondan ortiq inson qochib o'tishini aytgan yer. Ya'ni janub xavfsizroq joy deb aytilgan. Ammo ko'rib turibsizki, har kecha hujumlar ro'y bermoqda. Hamas rasmiylariga ko'ra, G'azza shahrida Isroil ommaviy qirg'in o'tkazmoqda. Ularning aytishicha 3 uy vayron qilingan. 20 inson halok bo'lgan, ko'plar yaralangan. Yashash sharoitlari tobora yomonlashib boryapti. Odamlar yordam ortilgan mo'tarlar kelayotganini ko'rishmoqda, ammo ko'mak tarqatilmayapti. Kam miqdorda yordam Birlashgan Millatlar Tashkiloti boshpanalariga berilyapti.